Assalomu alaykum. Yana bir bor hurmatli Facebookdagi do'stlar, men Bobur Qasam. Bundan oldingi postimda vatanim O'zbekistonda O'zbekistonga o'zimning biznes innovatsion loyihalarini boshlash uchun 13 yildan so'ng tashrif buyurish uchun uchoqqa o'tirgandim va umid va ishonchlariga to'lgan holda yo'lga otlanganimni yozgandim. O'zbekistonga safarim va loyihalarim tafsilotlari haqida sizlarni xabardor qilib boraman deb va'da qilgan edim. Badaga muvofiq sizlarni xabardor qilyapman. Sofsavdo.ru internet magazini endi Moskva va Peterdagi Abu Saxiy eng arzon telefonlar do'konida. Bizda Rossiya bo'yicha eng arzon telefonlarni va husnbuzarni, ajinlarni, psoriazni, varikozni ketkazadigan, tanadagi oq dog'larni, tanadagi keraksiz tuklarni yo'qotadigan, sochlardagi qazg'oqni yo'qotadigan kremlarni va tanangizni tekis ushlab turuvchi moslamalarni, eshitish apparatlarini, bir oyda soch va soqol chiqaruvchi semirtiradigan va ozdiradigan, bo'y o'stiradigan, press chiqaradigan mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. To'liq ma'lumot uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki Telegram, Imo yoki WhatsAppdan yozing. Uchog'imiz Toshkent xalqaro aeroportida 3-avgust kuni tushdan keyin soat 5:00 qo'ndi. Uchoqdan tushib, davlat chegara xizmatiga kelib, pasportimni taqdim etdim va men tranzit yo'lovchiman. Tranzit yo'lovchilarga berilgan 5 kunlik qisqa muddatli mamlakatga kirish huquqidan foydalanib 3 kunga keldim. Va keyingi qo'shni Qozog'iston poytaxti Astana shahriga uchib ketaman deb xabardor qildim hamda avia chiptamni ko'rsatdim. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, menga O'zbekiston davlat chegara xizmati mamlakat ichkarisiga kirishga ruxsat bermadi va mening O'zbekiston Respublikasi hududiga kirishim man qilinganini menga ma'lum qilishdi va bunga biror sabab ko'rsata olishmadi. Men unday bo'lsa men uchun O'zbekiston hududiga kiritmasalaringda keyingi xizmat safari bo'yicha rejalarim buzilmaslik uchun tranzit yo'nalishida keyingi Astanaga uchayotgan reysga chiqarishlarini so'radim. Qolaversa, investorman, O'zbekistonga investor kirgizmoqchiman deb tushuntirdim. Loyihalarimni kerakli tashkilot va rahbarlariga berganimni va prezidentimiz xorijdagi vatandoshlariga qarata bir nechta marotaba o'sha nutqlarida nutqlarini eslatishimga qaramasdan meni o'sha majburan o'sha Toshkent Moskva reysiga deport qilishdi. Men O'zbekistonda tug'ilganman, so'nggi 13 yildan beri AQShda istiqomat qilib kelaman va AQSh fuqarosiman. AQShdan tashqari dunyoning yana boshqa 3 mamlakatida biznes yurgizaman va tez-tez sayohat qilib turaman. O'zbekiston Respublikasi hududida va boshqa mamlakatlarda hech qanday jinoyat yoki huquqbuzarlik sodir etmaganman. Menga nisbatan sud jarayoni yoki mavjud ham emas. Kecha men uchun hayotimda o'sha eng xursandchilik kunlaridan biri bo'lishi kerak edi. Chunki orzuqa kutgan xursandchiligimning sababi so'nggi 13 yildan beri yashayotgan joyim AQShdan, ona vatanim O'zbekistonga tashrif buyurayotgan edim. O'zbekistonga kelib, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev rahbarligida o'sha tadbirkorlarga, xalqimizga berayotgan erkinliklar hamda O'zbekistonga sarmoya olib kirayotgan sarmoyadorlarga nisbatan o'sha yaratilayotgan keng imtiyoz va imkoniyatlardan foydalanib men ham o'sha sarmoya kirgizishga va qaror qildim va o'sha qarorim qilib ikkita o'sha loyihalarimni amalga oshirishga kirishdim. Bu ikkita loyihalardan birinchisi o'sha O'zbekiston bo'ylab zamonaviy ko'rinishda 2000 ta hojatxona qurib, aholimiz hamda o'sha xorijdan kelayotgan mehmonlar uchun qulayliklar yaratish va ikkinchi loyiham esa O'zbekistonning o'sha yirik shaharlarida avtomashinalar uchun zamonaviy ko'cha bo'yida va aholi gavjum joylarida ko'p qavatli parkovkalar qurib, o'sha avtomashinalar duch kelayotgan va tirbandlikni muammosini oz bo'lsa-da yechishni qaratilgandi. Bu ikkala loyihaning umumiy sarmoya qiymati 50 million AQSh dollariga teng bo'lib, ushbu loyihalar amalga oshganda 12 mingdan ortiq mahalliy aholini ish bilan
ta'minlanardi. Loyihalarimizni men O'zbekiston Respublikasining AQShdagi Washington shahridagi elchixona vakillari bilan, O'zbekiston davlat turizmni rivojlantirish qo'mitasi vakillari hamda Toshkent shahar hokimiyati vakillari bilan qariyb 7-8 oydan beri muhokama qilib kelaman va qariyb shuncha vaqt davomida men O'zbekistonga viza olishga harakat qilib keldim. Rasman mamlakatga tashrif buyurib, loyihalarning amalga oshirilishini boshlay olish uchun O'zbekistonga rasmiy idoralar vakillari, O'zbekiston Respublikasining AQShdagi elchixonasi vakillariga murojaat qilganimda menga qayta-qayta aytishdiki, loyihalaringiz bizga juda yoqyapti. Ularni albatta O'zbekistonga olib kirish kerak. Viza beramiz deb shu kungacha cho'zib kelishdi. Yaqinda prezidentimiz o'sha xorij fuqarolariga soddalashtirilgan viza tizimini joriy qilish haqidagi qarorida, ya'ni 101 ta davlat xorij davlat fuqarolari O'zbekistonga uchayotgan aviareyslar orqali tranzit holatda uchinchi davlatga uchayotgan bo'lsa hamda qo'lida buni tasdiqlovchi aviachipta bo'lsa 5 sutkagacha O'zbekistonda hududida qolish mumkin deyilgandi. Shu qarordan huquqlarimdan foydalangan holda men ham O'zbekistonga tashrif buyurgandim. 3 kungacha tranzit yo'lovchi sifatida mamlakatga qolmoqchi edim. Toshkentdagi o'sha Hayat mehmonxonasi 3 kun yashab turish bo'yicha tasdiqlovchi hujjatim ham bor edi qo'limda. Ming afsuslar bo'lsinki, ayrim o'sha rahbarlarning byurokratik harakatlari, buyruqbozliklari tufayli men o'sha Toshkent xalqaro aeroportidan mamlakat ichkarisiga kiritilmadim. O'zim uchib kelgan o'sha aviareys orqali yana orqaga majburan uchib yuborishdi. Eng afsuslanarli jihati shundaki, o'sha prezidentimizning qaror va chaqiriqlari bu rahbarlarga bir necha marotaba eslatsam ham bir tinga olishmasdan meni Moskvaga deport qilishdi. Moskvaga kelganimdan keyin o'sha Rossiyaning o'sha aeroportdagi ishlaydigan o'sha polis vakillari O'zbekistonda vatandosh O'zbekistonda o'sha tug'ilganligimni va O'zbekistonlik bo'lganligimni va O'zbekiston deport bo'lganligimni ularga bir ajablanarli holat bo'lib tuyuldi. Sababi bunday holat hech bo'lmagan. Menga qarab, sen o'sha biz odatda o'zbekistonliklarni O'zbekistonga deportatsiya qilamiz. Sen esa o'zbekistonlik bo'lib O'zbekistondan deportatsiya bo'lib kelyapsan. Bizda bunaqa holat hech bo'lmagan. Sen birinchisan, dedi. To'g'risi, bu gaplarni eshitgandan keyin menga bu juda qattiq ta'sir qildi. Chunki O'zbekistonda tug'ilib o'sganman, vatanimga o'sha qo'yishmagani, hatto o'sha yangiliklarda o'qigandim 1-2 marta o'sha O'zbekistonga o'sha xorijdan kelgan o'sha viza sayyohlarga o'sha tashqi ishlar vazirligi deymizmi yoki o'sha viza beradigan organlar O'zbekistonga kirish uchun o'sha xorijlardan o'sha aeroportdan viza urib O'zbekistonga kirishga ruxsat berishgan. Menga esa o'sha nima deydi, O'zbekistonligi bo'la turib o'sha prezidentning o'sha chiqargan qarori bo'lib ya'ni o'sha huquqlarimdan foydalangan holda kirishga harakat qildim. Afsuski, o'sha rahbarlarning o'sha byurokratik o'sha buyruqlarida kirishga ruxsat berishmadi. Ushbu holatlardan men g'oyat noroziman. O'ylaymanki, bunday holatlar ayrim o'sha rahbarlar deb tadbirkorlarga bo'layotgan e'tibor va xalqimizga berilayotgan erkinliklar hamda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev xorijdagi vatandoshlarga qatilgan bir nechta murojaatlarida O'zbekistonga qaytib kelinglar, sarmoya yotqizinglar, fabrika va zavodlar quringlar degan chaqiriqlariga o'ta ziddir. Ushbu holat nafaqat mening niyat rejalarimga puchga chiqdi, balki O'zbekistonga sarmoya olib kirish rejalarini qilayotgan yuzlab xorij sarmoyadorlari yoki chetda yashayotgan O'zbekiston vatandoshlari mamlakatimizga yangi o'sha rahbariyat yetakchiligi ostida haqiqiy islohotlar, haqiqiy o'zgarishlar boshlanganligini shubha gumon uyg'otish
va jiddiy ikkilanib qolish sababchi bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Bunday vaziyatda men o'zim uchun xulosa va qaror qildimki, O'zbekiston uchun mo'ljallanayotgan loyihalarimni, rejalarimni bekor qilishimga va o'z niyatlarimdan majburan voz kechishga to'g'ri keldi. Bu loyihalarimni O'zbekistonga kirgizmaydigan bo'ldim va bu loyihalarimni o'sha bir necha oy oldin qo'shni Qozog'iston AQShning AQShdagi elchixonasiga loyihalarni taqdim etgandim. Loyihalar ularga ma'qul kelib, 7-avgust kuni o'sha Astana shahriga tashrif buyurib, o'sha rahbarlar bilan o'sha ikkita loyihamizni shartnoma imzolash kutilmoqda. O'zbekistonga kirgizmoqchi bo'lgan hamma investorlarni shu davlatga kirgizishga qaror qildim. Sababi o'sha nima deydi, bizdagi o'sha rahbarlarning buyruqbozligi, byurokratiyasi to'g'risi juda ham meni qattiq o'ylantirib qo'ydi va juda qattiq norozi bo'lganligim sababi shu bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Mana shuncha odam bizda. Mana telefonim aka. Mana kelaman. Sof-savdo.ru internet magazini endi Moskva va Peterdagi Abu Saxiy eng arzon telefonlar do'konida. Bizda Rossiya bo'yicha eng arzon telefonlarni va husnbuzarni, ajinlarni, psoriazni, varikozni ketkazadigan, tanadagi oq dog'larni, tanadagi keraksiz tuklarni yo'qotadigan, sochlardagi qazg'oqni yo'qotadigan kremlarni va tanangizni tekis ushlab turuvchi moslamalarni, eshitish apparatlarini, bir oyda soch va soqol chiqaruvchi semirtiradigan va ozdiradigan, bo'y o'stiradigan, press chiqaradigan mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. To'liq ma'lumot uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki Telegram, Imo yoki WhatsApp'dan yozing.